Funksiyaning eng kichik musbat davrini topishga doir quyidagi misollarni ko'rib chiqamiz. Birinchi misol. Tangens 3x + 5 funksiyaning eng kichik musbat davrini toping. Buni topish uchun birinchi misol. Biz tangensni davri eng kichik musbat davri pi ekanini bilamiz. Pi ni x oldidagi koeffitsient 3 ga bo'lib pi taqsim 3 berilgan funksiyaning eng kichik musbat davrini hosil qilamiz. Shunday qilib, berilgan funksiyaning eng kichik musbat davri pi taqsim 3 ga teng ekan. Ikkinchi misol. Bu funksiyaning eng kichik musbat davrini topamiz. Buning uchun tangensin davri pi ga teng ekanini bilamiz. Uni x oldidagi koeffitsient, ya'ni x oldidagi koeffitsient 1 taqsim 2 ga teng, 1 taqsim 2x deb yozishimiz mumkin. 1 taqsim 2 ga bo'lamiz. Natijada 2 pi ni hosil qilamiz. Demak, bu funksiyaning eng kichik musbat davri 2π ga teng ekan. 3-chi misolga o'tamiz. Bu funksiyani, kelinglar dastlab buni aniqlanish sohasini ko'raylik. Tangens x, kotangens x. Bu yerda kotangens ham qatnashyapti. Tangensning davri tangens qachon aniqlangan? Tangens bu sinus x sinus x taqsim cosinus x. Katangens x esa cosinus x bo'lu sinus x. Demak, cosinus x 0 ga teng bo'lmasligi kerak va sinus x 0 ga teng bo'lmasligi kerak. Cosinus x 0 ga teng emasligidan biz x teng emas pi taqsim 2 qo'shib kpi ekanini hosil qilamiz. Sinus x 0 ga teng bo'lmaydi, chunki makhrajda qatnashyapti. Bu holda x teng emas pi ga. Demak, x mana bu sonlarga teng bo'la olmas ekan. Boshqa sonlarda bu funksiyalar bu funksiya aniqlangan. Demak, bularni biz umumiy qilib x teng emas n pi taqsim 2 deb yozishimiz mumkin. Yani aniqlanish sohasi quyidagicha ekan. Bu sonlarni biz sonlar o'qida ko'rishimiz mumkin. Agar n 0 ga teng bo'lsa 0 hisob qilamiz, 1 ga teng bo'lsa pi taqsim 2, 2 ga teng bo'lsa pi minus 1 minus pi taqsim 2, minus 2, minus pi va hokazo. Demak, intervallarni oraliqlarini uzunligi pi taqsim 2 ga teng. Har bir oraliqni uzunligi pi taqsim 2 ga teng ekan. Bu yerdan biz mana bu funksiyaning davri pi taqsim 2 ga teng emasmikan degan tabiiy savol tug'iladi. Mana bunday savolni berishimiz mumkin. Va tekshirib ko'ramiz. F x qo'shuv pi taqsim 2. Bu degani x ning o'rniga pi taqsim 2 qo'yamiz. X qo'shib pi taqsim 2 qo'yamiz. Ko'paytirib kotangens x qo'shib pi taqsim 2. Endi bu yerda keltirish formulasidan foydalanamiz. Tangens x qo'shib pi taqsim 2 minus kotangens x ga teng. Bunisi esa minus tangens x ga teng. Ko'paytirganda minusga minus plus bo'ladi. Kotangens x ko'paytirib tangens x ni hosil qilamiz. Bu berilgan funksiyani o'zi. Demak, fx ga teng. Demak, agar x aniqlangan bo'lsa, x nuqtada funksiya aniqlangan bo'lsa, u holda x qo'shib pi taqsim 2 da ham aniqlangan bo'ladi. Chunki oraliqlarning uzunligi pi taqsim 2 ga teng. Va mana bu tenglik bajarilyapti. Demak, pi taqsim 2 berilgan funksiyaning davri bo'ladi. Endi ikkinchi savol. Pi taqsim 2 berilgan funksiyaning eng kichik davri bo'ladimi? Ikkinchi savol. Pi taqsim 2 berilgan funksiyaning eng kichik davri ekanini ko'rsatamiz. Hop, dastlab mana bu funksiyani qaraylik. Hop, chuqurroq tahlil qilish uchun berilgan funksiyani mana bu ko'rinishda yozishimiz mumkin. Fx teng tangens x ko'paytirib kotangens x uni aniqlanish sohasida 1 ga teng. Demak, x teng emas n pi taqsim 2. Ha, bu yerda n butun son. Demak, berilgan funksiya mana bu funksiya bilan bir xil ekan. Xo'p, odatda o'zgarmas son fx teng o'zgarmas sonni olaylik, mana o'zgarmas funksiya.
Yani x minus 8 dan plus 8 dikeçe anıtlangan bolsa. Azıca bu funksiyonu koyup duramız. Onu örneğe bırak, bana bu funksiyonu karayınız. Minus 8 dan plus 8 dikeçe. Bu funksiyon hem davri funksiyon. Bu funksiyonun davri ihtiyari müsbat sonu olalardı. Çünkü davri funksiyonun tarifine göre t, nolga teyin bulmagan son funksiyonun davri deyiladi. Agar uni aniqlash sohasidan olingan ixtiyoriy x uchun birinchi shart x minus t va x plus t sonlari ham uni aniqlash sohasiga tegishli bo'lsa, ikkinchi shart f x plus t f x ga teng bo'lsa. Mana bu ikkita shart bajarilsa, u holda 0 ga teng bo'lmagan t soni f funksiyasining davri deyiladi. Bu davri funksiyalarının tarifi. T sonu bu funksiyonun davri deyiladi. O'zgarmas son uchun bu shart bajariladi. İhtiyoriy x uchun mana -8 dan +8 gacha ixtiyoriy haqiqiy son uchun bu sonlar ham bajariladi. T bu yerda ixtiyoriy son. Mana bu tengliklar ham bajariladi chunki fx o'zgarmas son. İhtiyoriy x da uni qiymati o'zgarmas son. Shuning uchun bu funksiya davri. Buni davri ixtiyoriy son. En kichik davri yo'q bu funksiyani. Endi biz qarayotgan funksiyadachi, endi yana o'zimizni qarayotgan funksiyaga qaytamiz. Fx teng 1. Lekin bu yerda bu funksiyada x minus 8 dan plus 8 degacha aniqlangan, biz qarayotgan funksiyada x mana bu sonlarga teng emas. Endi birorta son bu funksiyonun davri pi taksim 2'ye teng ekanligini ko'rsatdik. Endi pi taksim 2'den kichik bo'lgan birorta son olaylik. T. Musbat son ve pi taksim 2'den kichik bo'lsin. Bu son uni davri bo'la olmasligini ko'rsatamiz. Faraz qilaylik, uni davri bo'lsin. Berilgan funksiyaning davri bo'lsin. U holda mana bu aralardan quyidagi sonni qaraymiz. X 0 teng pi taksim 2 minus t. Mana bu sonni qaraymiz. Bu son musbat, chunki pi taksim 2'den pi taksim 2'den katta. Bu son musbat va pi taksim 2'den kichik. Ve mana bu aralıqda ekan. Demak x 0 shu aralıqda ekan. 0 pi taksim 2 aralığına tegishli ekan. Demak x 0 berilgan funksiyani aniqlanish sohasiga tegishli. Endi mana tarifni eske olamiz. İhtiyoriy aniqlanish sohasiga tegishli bo'lgan x uchun x minus t va x plus t'lar berilgan funksiyani aniqlanish sohasiga tegishli bo'lishi kerak. Lekin birinchi shart bajarilmaydi. Nima uchun? Chunki x 0 qo'shuv t bu pi taksim 2 minus t qo'shuv t mana bu x 0 da t'lar qisqarib ketsa pi taksim 2 ga teng. Pi taksim 2 berilgan funksiyani aniqlanish sohasiga tegishli emas. Demak, pi taksim 2'den kichik son berilgan funksiyani davri bo'la olmaydi. Chunki mana bu birinchi shart bajarilmayapti. Shunday qilib berilgan funksiyaning eng kichik musbat davri pi taksim 2 ga teng ekan. Javob bu funksiyaning eng kichik musbat davri pi taksim 2.